Bu bayram ayniqsa men uchun juda ham ma'noga ega va bu bayramni arafasini qazish men uchun juda muhim. Hammaga ko'rinarlimi ekran? Bizning bugungi mavzuyimiz bu o'sish tafakkuri deb nomladik. Bu korporatsiyada yoki komanda ichida o'sish tafakkurini o'rganib o'tamiz va bu o'sish tafakkurini yaxshiroq natijalarga erishish uchun o'rganamiz. Bu ayniqsa sizning technology ishlaringiz va jamoada ishlashingiz uchun kerak bo'ladi. Chunki jamoada siz biror bir muammoni yechimini jamoa sifatida o'ylab topasiz. Yandex haqida ozroq gapirib o'tamiz. Bu kompaniya O'zbekistonda va Qozog'istonda Rossiyaga solishtirgan tarzda kamroq o'rnatilgan. O'zbekistonda siz menimcha bilsangiz kerak. Yandex Go, Yandex Plus, Yandex Delivery, Yandex kabi servislarni bilishingiz mumkin. Qozog'istonda esa bizning servislarimiz yana ham kengroq. Bu Yandex musiqa, Yandex Cloud, Yandex Afisha. Va bizning har xil ta'lim platformalarimiz ham mavjud. Bu kompaniyaning talantlari shunga kiradiki, juda ham katta kompaniya va juda ham katta ekosistemaga bo'lgan kompaniya. Va shuning uchun ham bu kompaniyada bir-biringizni tinglash va bir-biri bilan kollaboratsiya qilish juda ham muhim faktorlardan biri. Va bir-biringizni tinglash bu eng muhim sifatlardan biri. Bu xuddiki agar siz tasavvur qilsangiz, arilar gullardan bol yig'ib, gullarni changlantirish protsessiga o'xshaydigan holat. Va biz bir-birimizga yordam berishga harakat qilamiz va servislarimizni birgalikda rivojlantirishga harakat qilamiz. Deylik, bizning kompaniyamiz birorta yangi servisni taqdim qilmoqchi va u haqida yangi servislarni taklif qilib, uni rivojlantirmoqchi. Bir-biriga uncha bog'liq bo'lmagan servislar bo'lishi mumkin, lekin aslida biz bir-birimizga har xil servislarda yordam berishga harakat qilamiz. Va bunday kollaboratsiyalarni yo'lga qo'yish oson emas. Hammada o'zining maqsadlari bo'lishi mumkin. Hammada o'zining cheklangan resurslari bo'lishi mumkin. Va bu katta kuch talab qilishi mumkin. Va shunday holatlarda biz bir-birimiz bilan yig'ilib, o'zimizning maqsadlarimizni nimaga ushbu maqsad biz uchun muhimligi haqida gaplashishga harakat qilamiz. Bundan tashqari biz 20 dan ortiq mamlakatlarda mavjudmiz va yana ham faollik bilan kengayishga harakat qilyapmiz. Va biz xalqaro professionallar bilan ishlashga harakat qilamiz va xalqaro kollaboratsiyalarni yo'lga qo'yishni niyat qilamiz. Va bunda albatta biz mentalitetni va albatta o'sha mamlakatlarning hayot tarzlarini ahamiyatga olishimiz kerak. Yandex'da men 12 yildan beri ishlayman. Marketing bilan shug'ullanganman. Yandex servisida faoliyat yuritganman. Va 10 yil marketingda o'tkazilgan yillardan keyin men o'zimning karyeramni HR tomonga burganman. Hozirda men butun kompaniyaning HR qismi bilan shug'ullanaman. Ya'ni yosh talantlar bilan shug'ullanaman. Ularga amaliyot programmalarini taklif qilishda yordam beraman. Va talantlarni rivojlantirishda va ularning qobiliyatlarini
yaxshilashda, rivojlantirishda ishtirok etaman. Ularning boshqaruv talantlarini, boshqaruv qobiliyatlarini rivojlantirishga harakat qilaman. Technovation'ni bilsa kerak hammamiz. Men to'xtalib o'tmayman. Va Technovation kabi katta kompaniyalarda qanday nimalar muhim ahamiyatga ega? Bu ijodiy fikrlash, albatta. Biz hammamiz har xilmiz va har xil fikr, hammada har xil fikrlar mavjud bo'lishi mumkin va qanchalik yangi fikrlar ko'p bo'lsa, kompaniyada shuncha ham harakat zo'r bo'ladi. Taqdimot, pitchlar o'tkazish, ya'ni taqdimot, pitchlar o'tkazish orqali biz o'zimizni, mijozlarimizga xizmat ko'rsatishni yaxshilashga harakat qilamiz. Va men juda ham xursandman, Technovation kabi proyekt sizda ushbu rollarni rivojlantirishga yordam berishidan. Ushbu iqtidorlarning boshqa aspektlariga hozir to'xtalib o'tamiz va sizga kerakli bo'ladigan lifhaklarni bo'lishib o'taman. Bu lifhaklar tezroq komandaga kirishib ketishingizga yordam beradi. Birinchisi, albatta, muloqot. Umuman olganda, har qanday situatsiyada, har qanday proyektda eng muhim holatlardan biri bu oldindan to'g'ri gaplashib olish. Qanday gaplashasiz, qanday muloqot yuritasiz, nima haqida muloqot yuritasiz, ishlarni kelishib olish va komandadagi rollar va komandaning faoliyatini kim yurgizadi, kim nimaga javob beradi va kim qanaqa mas'uliyatni o'z bo'yniga oladi. O'ziga o'zi o'z territoriyasini chizib olishga harakat qilish kerak bo'ladi. Va buni albatta boshidanoq gaplashib kelishib olish kerak bo'ladi. Agarda siz kulrang nimaga tushib qolsangiz, ya'ni siz tushunmayapsizmi, nima qilmoqchi bo'lganingizni, bunday holatlarni oldini olish kerak. Shunday holatlar bo'ladiki, deylik, siz va sizning partneringiz ikkalangiz bir xil vazifaga javob beryapsiz. Bunday holatlarda, bunday juftliklarni men ijodiy juftliklar deb atayman. Ikkalangiz bitta ham maqsadga rioya qilayotgan bo'lsangiz. Deylik, sizning maqsadingiz 100 mingtadan ortiq foydalanuvchilar, sizning produktingizdan, mahsulotingizdan foydalanish. Va bunday holatlarda ham birinchi o'rinda siz oldindan kelishib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz sinxron holatda faoliyatingizni yurgizasiz va rezultatlarga erishasiz. Qanday yo'llar orqali ushbu natijalarga erishmoqchisiz va komandada kim aynan nimaga javob bermoqchi? Agarda siz ijodiy para bo'lsangiz, juftlik bo'lsangiz, siz marketingda, deylik, marketingda eng zo'r natijalarga erishmoqchi bo'lsangiz, yana bir majoziy misollardan biri bo'lishi mumkin. Komandada kim fikr taklif qilishi mumkin, kimdir bu fikr yoqishi mumkin, lekin uni to'ldirish kerak degan fikr bo'ladi. Aytishlari mumkin, to'g'ri, yaxshi fikr, lekin boshqa narsadan boshlashimiz kerak va shunday holatlarda qandaydir ziddiyat paydo bo'lib kelishi mumkin va bunday holatlarda o'z fikrimizni boshqacharoq bildirishimiz kerak bo'ladi. Yaxshiroq ma'noda, masalan, deylik, bu to'g'ri, bu yaxshi fikr, lekin yana boshqa jihatlardan boshlasak yaxshi bo'ladi degan ma'noda kollaboratsiyamizni pozitiv tarzda olib borishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi.
ya'ni bir birimizni idealarimizni to'ldirishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Yana bitta kerakli uslublardan biri, ayniqsa men yangi komanda bilan ishlayotgan bo'lganimda yoki yangi proyekt komandasida yoki yangi komanda bilan ko'rishganimda Yandex'da qanday uslublardan foydalanaman? Bu o'z-o'ziga instruksiya ko'rsatma berish uslubi. Bu nima degani? Bu to'g'ri qilib aytadigan bo'lsak, deylik, ko'rsatma berish. Deylik, shkafdan qanday qilib foydalanish ko'rsatmasi bor, yoki deylik, dashadan qanday qilib foydalanish mumkin bo'lgan ko'rsatmasi bor. Siz o'zingizga o'zingiz tavsif berib chiqishingiz kerak bo'ladi. Deylik, sizning sifatlaringiz nima? Men juda ham ko'p fikrlarni bildiraman. Men juda kreativman. Yoki undan tashqari o'zingizni tushunish taraflaringizni ham tartiblab ketishingiz kerak bo'ladi. Men fikrlarni zo'r o'ylab topaman, lekin men ularni taqdim qila olmayman. Men nimada yordam bera olaman sizga, degan tarzda tavsif qilsangiz mumkin. Yoki deylik, men yaxshi taqdimotlar qilaman, lekin men odamlar bilan kommunikatsiya qilishda qiyinchiliklarga duch kelaman, degan tarzda o'zingizni bildirib va boshqa jamoangizdagi boshqa odamlar kommunikatsiya qismini o'z mas'uliyatlariga olishlarini iltimos qilishingiz mumkin. Va bundan tashqari siz qanday qilib feedback olishni haqida kelishib olishingiz kerak bo'ladi. Sizning ishga bo'lgan uslubingiz, sizning o'ylash tarzingiz, fikrlashingizni bo'lishingiz. Yoki deylik, siz oddiygina Telegram'da ovozli yozuvlar bilan gaplashishga tayyor emasligingiz kabi jihatlarni jamoangizga bildirib ketishingiz kerak bo'ladi. Masalan, deylik, siz gapirayotganingizda siz to'g'ri, odamlarni gapini bo'lsa hech kimga yoqmaydi. Yoki deylik, agarda siz buni aytib yoki deylik va fikr yana bu yerda Yevrojan yetkazib berish mumkin. Vaqt kerak bo'lishi mumkin. Bir kerak bo'lishi mumkin haqida o'ylab uchun. O'zingizni shunaqa jihatlaringizni o'zingizga beradigan ko'rsatmangizda mumkin. Men o'zimning instruksiyamga, ya'ni ko'rsatmamga ssilkani havolani qoldirganman. Bu havolani o'zingiz uchun referens misol tarzida ishlatishingiz mumkin. Keyingi aspektimiz, biz hozir sizlardan kommunikatsiya haqida, bir-birimizni tinglash haqida gaplashib o'tdik, sinxronizatsiya qilish haqida gaplashib o'tdik, o'zingizning tavsiflaringizni berish va o'zingizning jihatlaringizdan bo'lishish haqida gaplashib o'tdik. Bu komandadagi eng muhim qoidalardan biri. Ikkinchisi, bu komandada qanday qilib tasavvur bilan ishlash mumkin? Deylik, mana siz komandani tuzib oldingiz, bir-biringiz bilan ishlashga tayyorsiz, bir-biringizni tinglayapsiz. Keyingi savol esa, bu qanday qilib tasavvurdan foydalanish mumkin? Qanday qilib idealarni ishlab chiqishimiz mumkin?
biz qanday qilib mavjud bo'lmagan narsani qanday muhokama qilishimiz mumkin? Boshqa bizni tushunish uchun fikrlarimiz uchun qanday so'zlarni tanlashimiz mumkin? Komandada o'ylab topish albatta qiyin bo'lishi mumkin va sizga xalaqit beradigan narsalar bo'lishi mumkin. Nimalar asosan bizga xalaqit beradi? Ba'zida bizda shunaqangi fikrlar, g'oyalar bo'ladi. Biz aytamizki, men bu narsani bilaman, bu ishni foydasi bo'lmagan, bu ish muvaffaqiyatga uchramagan degan o'zimizning cheklovlarimiz bo'ladi. Lekin siz shu narsani ahamiyatga olishingiz kerakki, bu fikrni siz yangi situatsiyalarda, yangi holatlarda amalga oshirib ko'rsangiz, bu g'oya amalga oshib ketishi mumkin. Skepsis bizga xalaqit beradigan aspektlardan biri. Bizning fikrimizga gagafoniya xalaqit beradi, ya'ni bizni aniq fikrlashimiz yo'q. Va sizga maslahatim, g'oya o'ylash haqidan oldin o'zingizni kriteriyalaringizni tushunishingiz. Ya'ni mening komandam uchun eng zo'r g'oya qanday bo'lishi kerak degan savolga o'zingizni kriteriyalaringizni yozib chiqishingizni maslahat beraman. Masalan, deylik, loyihamiz albatta mahalliy bo'lishi kerak, juda ham unikal bo'lgan problemani yechishi kerak. Yoki masalan, bu g'oya shunaqangi bo'lishi kerakki, unga pul topish oson bo'lishi kerak yoki unga kimdir investitsiya qila olishi kerak. Demak, shu tarzda siz boshidanoq o'zingizni kriteriyalaringizni, shartlaringizni yozib chiqishingiz kerak va aynan shu shartlar bo'yicha siz sheriklaringiz bilan maslahatlashasiz qaysi g'oyani qayta tanlash haqida va bu sizda gagafoniyani oldini olishni yordam beradi. Va shu ikkalasi bizga asosan xalaqit beruvchi jihatlardan biri. Ishlash bo'yicha umumiy modelga to'xtaladigan bo'lsak, aynan tasavvur bo'yicha albatta biz doimo kommunikatsiya qilishimiz kerak, biz bilan muloqotni tiklashimiz kerak. Muloqot qilish uchun kerakli bo'lgan atmosfera mavjud bo'lishi kerak va fokusimizni qayta fokuslay olishimiz kerak. Yoki deylik, masalan, bir birimizga kimdir qanaqadir g'oya bildirgan bo'lsa, ushbu g'oyani qanday qilib o'zgartirish yoki rivojlantirish haqida bir birimizga fikr bildira olishimiz kerak. Yoki deylik, ushbu muammoni, ushbu deylik g'oyani boshqa professiyada qanday qilib yecha olgan bo'lardik, yoki deylik, birorta muammoni olgan bo'lsak, ushbu muammoni matematika, fizika yoki akrobatika jihatidan qanday yechilgan bo'lar edi degan ma'noda o'zingizni g'oyangizni sinab ko'rishingiz mumkin va uni har xil tarafdan qarab chiqishingiz mumkin bo'ladi. Va sizga ko'pincha noodatiy, g'ayritabiiy ko'ringan uslub ayniqsa g'oyaga yangi ko'z bilan qarashga yordam beradi. Va protsessda nimalarni topishingiz mumkin? Va qaysi savollarga javob berishingiz mumkin? Masalan, bu g'oyada muvaffaqiyat tarixini biz gapirib bera olamizmi? Muvaffaqiyat hikoyasini chiqib gapirib bera olamizmi degan
savolga javob topishingiz mumkin. Masalan, deylik, bu shaxsiy hikoya bo'lishi mumkin yoki qandaydir qiyin holatdan chiqib ketish hikoyasi bo'lishi mumkin va shundan kelib chiqqan holatda siz g'oyangizga qandaydir muvaffaqiyat hikoyasini qo'shib keta olasiz va bu hikoya o'ziga odamlarni jalb qila oladimi? Ya'ni bu hikoyani, bu g'oyani sizdan tashqari yana kimlar qo'llab-quvvatlaydi? Kimlar bu g'oyangizga qiziqish bildira oladi? Va odamlar bunga pul to'lashga tayyormilar? Bu juda ham yaxshi savollardan biri. Ya'ni odamlar bu g'oyani qanday baho berishadi? Uni sotib olishga tayyormilar? Degan savolni bildirishingiz kerak. Va man QR kodni qoldirib o'tganman va bu QR kodga kirib orqali juda ham har xil qayta fokus har xil bundan tashqari metodlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Va qanday qilib g'oyangizni nomlashingiz mumkin va qanday qilib birgina ma'noli so'zlar bilan hikoyangizni nomlashingiz mumkinligini o'ylab chiqishingiz kerak. Va barcha bu layfxaklar ushbu QR kod orqali kirib ko'rib chiqishingiz mumkin. Albatta, muloqot qilish davomida siz o'zingiz uchun Google doska yoki har xil reportlardan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni sizning brainstormingiz qaysi etapda ketayapti? Ularni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda, barcha hikoyalaringizni, barcha g'oyalaringizni yozib oling. Hammasi kerak bo'lishi mumkin. Yana bitta lifhak. Bu narsalarga haddan tashqari emotsional bo'lmaslik. Har safar bir nima o'ylab topayotganimizda biz ushbu g'oyani avtori hisoblanamiz. Va avtorlar shunaqangi insonlarki, biz uchun, bizning g'oyalarimiz biz uchun juda ham katta mehnat hisoblanadi. Ular bizga katta ahamiyatga ega. Va kimdir bizning g'oyamizga, kimdir katta hissiyot bilan javob berishni boshlasa yoki qanday qilib g'oyamizni yaxshilashimiz mumkinligi haqida fikr bildirishni boshlasa, bizda tushunmovchilik kelib chiqishi mumkin. Bu g'oyaning avtori menman ki, kim yana mendan tashqari o'ziga avtorlik huquqini olib, uni rivojlantirishga kirishib ketishi mumkin degan konflikt paydo bo'lishi mumkin. Va bunday holatlarda sizga maslahatim, siz berayotgan javoblaringizda aniq biror bir yechim yo'lini emas, umuman bu yechimni kengroq ma'noda tushuntirishga harakat qiling. Deylik, katta qari yoshli insonlarga yordam berish servis va sizning maqsadingiz qaysi jihatlarda yordam berishni umumiy tarzda tasvirlab ketishingiz mumkin. Va bunday holatlar sizdagi komandangizdagi insonlarni vaqti va emotsiyasini tejashda yordam beradi. Umuman olganda, bahslashish juda yaxshi va eng muhimi, nima uchun bahslashayotganingizni esdan chiqarib qo'ymaslik. Siz uchun eng yaxshi natija nimaligini yodda tutish kerak va aynan o'sha eng yaxshi rezultatni erishish uchun bahslashishingiz bu yaxshi holat. Umuman olganda, nima uchun bahslashayotganingizni esda tutish kerak.
Netflix kompaniyasida ham ushbu metoddan keng foydalaniladi. Bu debat metodi hisoblanadi. Ya'ni odamlar bahs ochishadi. Bu insonlar har xil pozitsiyalar bilan almashishadi, ya'ni ular o'z g'oyalarini bildirishadi va keyingi holatlarda boshqalar bilan o'rnini almashib, o'sha g'oyalar haqida bahslashish va qolganlarning g'oyasi nazaridan ushbu g'oyalarni ko'rib chiqishga harakat qilishadi. Sizga kerakli bo'ladigan yana bitta shpargalka bilan bo'lishib o'taman. Ya'ni bular qaysi kriteriyalarga kirib ketadi, biz gaplashib o'tgan. Ya'ni ideyangizni, g'oyangizni qanday qilib yaxshi hikoya tuzib chiqishingiz mumkin? Bu fikrni zarurligini tekshirish uchun ideal muhit qanday bo'ladi? Loyihani nazarlik qiladigan uch narsa nima? G'oyamizdagi qanday uchta kuchli jihat mavjud? Umuman, har bir diskussiyada brainstorming bo'lishi kerak va brainstorming davomida siz kuchli va kuchsiz taraflarini muhokama qilib berishingiz kerak. Press-releasing, deylik, nomlanishi qanday bo'ladi degan savolga javob topayotganimizda, masalan, Yandex'da, ya'ni biz nomlanishga nimani yozamiz degan savolga duch kelamiz va biz ushbu mashqdan foydalanishga harakat qilamiz. Qanday qilib fikrimizni qisqa so'zlar bilan formulirovka qilishni o'rganamiz. Bizning potensial odamchilarimiz nima deb o'ylaydi? Fikrimizda qaysi sifatni hoziroq va minimal xarajatlar bilan oshirishimiz mumkin? Ushbu savollar sizga yaxshi yordamchi sifatida xizmat qiladi va ideyangizni ustunligini tekshirishda yordam beradi. Feedback haqida yana davom etamiz. Olganda bu haqida biz gaplashdik. Umuman olganda hozir ko'pchilik empatiya haqida ko'p gapiryapti. Ya'ni empatiya deganda bu umuman olganda darrov hoziroq hammaga chiqib yordam berish degan ma'nodagi so'z emas. Empatiya bu qolganlarning, insonlarning tuyg'ularini tushuna olish, ular nima his qilayotganligini anglay olish jihatlardan biri. Demak, komandangizda kimdir o'z fikrini bildira olmayapti. Va siz buni his qilyapsiz. Yoki o'sha inson o'sha insonni uyalayotganligini siz sezayapsiz. Va siz bunday holatlarda ushbu insonga vaqt berishga harakat qilishingiz va u insonga fikrlashi uchun yordam beradigan situatsiyani yoki atmosferani yaratib berishga harakat qilishingiz mumkin bo'ladi. Va unga o'zingizni alternativ imkonlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Umuman olganda, feedbackni berish men holatimdan berish yaxshi. Ya'ni men nimani his qilganim tarzida, nimani his qilganimdan kelib chiqqan holatda feedback berishim mumkin ushbu holatda. Menda bu holatlar bilan ishlash bo'yicha tajriba mavjud. Chunki biz o'zimizning kompaniyamizda ushbu proyektni rivojlantirganmiz. Ya'ni siz men xabar pozitsiyasidan o'zingizni feedbackingizni beryapsiz. Balansirovka, ya'ni muvozanatlash tarafidan.
Masalan, sizga fikrini bildirgan bo'lsa, siz so'rashingiz mumkin, sizning uchta eng kuchli tarafingiz nima yoki kuchsiz tarafingiz nima, sizning rivojlanish planlaringiz, rejalaringiz qanday bo'ladi deb savol berishingiz mumkin. Va albatta siz sizning kuchsiz taraflaringiz nimada degan savol boshlasangiz, bu o'zini yo'qotib qo'yishiga natijasiga olib kelishi mumkin. Va siz yoki kimdirni maqtayotgan bo'lsangiz, siz bu insonni umumiy maqtovlar bilan emas, aynan qanaqadir, aynan tarixdagi, g'oyadagi, aynan nimasi yaxshiligini maqtashga harakat qiling. Yoki deylik, yaxshi natijaga erishgan bo'lsangiz, hammasi zo'r bo'ldi degan feedback bilan cheklanib qolmasdan, aynan nimalar sizga yoqqanligini aytishga harakat qiling. Yoki qanaqadir kamchilik bo'lgan bo'lsa, ushbu kamchilikni qanday qilib yaxshilashimiz mumkinligi haqida gapirishingiz mumkin. Chunki bu tarzdagi feedbacklar yana ham bir biringizga bo'lgan qiziqishingizni oshiradi va bir biringizga bo'lgan ishonchingizni kuchaytiradi. Keyingi maqsadimiz, maslahatimiz bu ambitsiyalar. Hammada har xil motivatsiya bo'lishi mumkin. Masalan, deylik, mening bir xilga ishchilarimga ular kimdir ularni maqtasa yoki kimdir ularni rag'batlantirsa, ularga motivatsiya beradi. Ko'pchilik marketologlarga shunaqangi kan festivali kabi ularni maqtovlarini rag'batlantiruvchi holatlarga tushishni orzu qilishadi. Deylik, sizga kimdir g'oyasini olib keldi, u deylik tezroq va o'ylashga kirishasiz, bu ideyani yaxshilash uchun bu yaxshi rag'batlantirish uchun biz nimalar qilishimiz mumkin va bu fikrni butun dunyo ko'rib, butun mamlakat ko'rib, uni rag'batlantirish uchun nimalar qilishimiz mumkin degan savollarni berish orqali siz bu insonni yana ham motivatsiyalantirishingiz mumkin va bu insonni ambitsiyalarini, g'oyalarini, bu insonni o'z-o'ziga bo'lgan ishonchini oshirishda yordam beradi. Lifhaklarimizni yana takrorlab o'taman. Men xabar metodi, muvozanatlantirish metodi, ambitsiyalarni boshqarish metodi va nimadir qanaqadir pozitiv feedback bermoqchi bo'lsangiz, birgina so'z bilan cheklanib qolishga harakat qilmang va o'zingizni rostdan ham qiziqayotganligingizni ko'rsatib o'tishga harakat qiling. Keyingi qismimiz bu yuklamani taqsimlash. Bu siz o'z-o'zingizni vaqtingizni qanday taqsimlayapsiz, o'zingizni stressingiz, emotsiyalaringizni qanday taqsimlayotganingiz bilan boshlanadi. Birinchi o'rinda siz o'zingizga kelib tushayotgan vazifalarni to'g'ri baholay olishingiz kerak. Deylik, sizda masalan o'qishga borishingiz mumkin va o'qishdan tashqari qanday qilib bu loyihani olib borishingiz mumkin va deylik, haftada qancha soat sarflashingiz mumkin, shu kabi ma'lumotlarni o'zingizni komandangiz bilan bo'lishishga harakat qiling.
va albatta vaqti vaqti bilan o'zingizga sal vaqt berishga harakat qiling, chunki aynan shunaqangi vaqtlarda sizga zo'r fikrlar kelishi mumkin va shuning uchun ham dam olish va ko'p kuch to'plash uchun joy qoldirish muhim hisoblanadi. Chunki men shunaqangi insonlarni bilaman va men ham o'zim ham shunaqa insonman va shu bunday insonlarga har bir daqiqani qandaydir ish bilan o'tkazish muhim hisoblanadi va biron nima bilan shug'ullanmasdan dam olib o'tirgan bo'lsam, mening fikrimda men hech qanday foyda olib kelmayotgan deb o'zimni hisoblayman. Lekin umuman olganda bu noto'g'ri, dam olishga va kuch to'plashga harakat qiling. Agar siz biror narsani bajara olmayotgan bo'lsangiz yoki emotsional qiyinchiliklarga duch kelayotgan bo'lsangiz, albatta bu haqida xabar berishga harakat qiling va komandangiz birgalikda bu muammoni yechishga harakat qilib ko'radi. Va bu albatta komandadagi umumiy atmosferani buzmaslikka harakat qiling. Stressga to'xtaladigan bo'lsak, deylik bizning immunitetimiz biz qandaydir stressga duch kelayotgan bo'lsak, u hech qanday signal bermaydi. Stress haqida gapiradigan bo'lsak, bu kundalikdagi oddiy holatlarimiz, deylik ko'chada suv qotishimiz yoki ovqatlanishdan o'rtasida biz dam olishlarimiz, bular hammasi miyamizda muayyan bir protseslarni ishga soladi va stressda ham shunday bo'lishi mumkin va agar siz bularga e'tibor bermasangiz, bizda kuyish sodir bo'lishi mumkin, ya'ni siz qattiq charchashga duch kelishingiz mumkin. Maqsadlaringizga e'tibor berishga harakat qiling. Nima uchun buni bajarayotganingizni yodda tutishga harakat qiling. Umuman olganda, bu qoidalar juda oddiy qoidalar va ular sizda kelib tushayotgan vazifalarni to'g'ri taqsimlashga yordam beradi va albatta biror nimani bajarishga qiynalayotgan bo'lsangiz, albatta komandangizga xabar bering.